Assalomu alaykum hammaga. Qizlarjonlar, наличие dagi pijamalarimizni ko'rsatib beraman. Hozirda qo'limizda shunaqa pijamalarimiz bor. Mana, materialini yaqindan ko'rsataman. Bambuk material buni materiali. Buni M, L, XL va 2XL razmerlari bor. Sal большой roq razmeri. Koftasini uzunligi orqani yopib turadigan uzunlikda, unaqa kalta emas. Buni mana uch xil rangida bor. Mana bunaqa och сиреневый yulduzchali, mana bunaqa малиновый ni темный rog'i, mana bunaqa бабочка li и mana bunaqa qora rangidan ham bor. Rangi, mana rasmlari mana bunaqa gulchali. Qoraga серый qilingan. Bularni ham hamma razmerlari bor, qizlar. Keyin HB materialli pijamalarimiz ham bor mana наличие da. Och сиреневый roq rang buniki. Buni ham xuddi shu razmer, faqat bunda S ham bor. Kichkina razmeri ham bor, XL gacha. Mana, orqalaridan ko'rsatib beraman. Bunaqa расцветка si bor. Keyin mana bunaqa koftasi, mana bunaqa shimi boshqacharoq расцветка si bor mana. И mana bunaqa полосатый shimli pijamamiz ham bor. Uy ichida ham bemalol kiyib yursa bo'ladigan anaqalar ranglari. Katta razmerda keyin mana bunaqa pijamamiz bor. Buni razmeri 2XL, 3XL, 4XL. Materiali shunaqa yumshoq, badanga yoqimli, yozda maza qilib kiyiladigan. Qizlar, kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Доставка qilib beramiz.